Sizlarga ham xuddi mana shunaqa результат qilib berish kerakmi? Hozir o'zida qilib tashlaymiz. Qaranglar. Mana shu yerda yurakcha ko'ryapsizmi? Shu bitta uring, qizartirib qo'ying. Обязательно qizarsin mana shu yurakcha. Bosmayapsizlar, bossanglar 100% результат o'xshaydi. Стрелка 3 nuqta прочий ga bosingda, kommentariyaga "Do'stlashaman" deb yozib, yozgan insonlarga obuna bosinglar va menga obuna bosgan insonlarni 15 tasiga obunachi bosing. 100% obunachi oqib boradi. Agar sizga obunachi bormasa, men sizga 50 mingtalik, xohlasangiz 100 mingtalik akkaunt beraman. Agar sizlarga 10 mingdan 20 minggacha obunachi kerak bo'lsa, men o'zim to'plab berishimni xohlasanglar, arzon narxlarda to'plab beraman. Murojaat uchun profilimga kirsanglar va siz birinchida turgan 3 ta videolarimni shunday ustida WhatsApp nomerimni yozib qo'yganman, murojaat qilsanglar bo'laveradi. Let's go.